Mana ustoz, kelgunizcha maksimal darajada harakat qildik. Betga hozir xaritamiz keladi. Nurafshon xaritasi bo'ladi. 12 ta viloyatda markazlarimiz bo'ladi. Ikkitagina viloyat qoldi o'zi. Inshaalloh uni ham egallaydi Nurafshon. Shunday Nurafshonni xaritasi bo'ladi. Marta setkali pardamiz zakaz berganmiz, bu ham ertaga ilib ketishadi. Bu yerda sizni полный portretingiz bo'ladida. Mana bu markazlar, filiallarimiz bor-ku, filiallarimiz hayotidan shunday qo'yiladi. Andijonga urg'u berib o'tirib ketadi. Shunaqa. Betga resepsiyonimizga monetga Nurafshon logotipi keladi. Nurafshon logotipi ilinadi. Mana ham zo'r bo'libdi. Свет lari ham yonadi. Zo'r свет lar. Oshxonamiz.